Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni onlayn darslarimiz orqali kuzatib boruvchi o'quvchilar. Sizlar bilan ushbu video darsligimiz orqali studium suvchilar sinfini, ya'ni lotincha nomi mammaliyalar sinfini o'rganib chiqamiz. Studium suvchilarning boshqa xordaliylardan birinchi farqini o'rganib chiqsak. Studium suvchilar tanasining yun bilan qoplanganligi, quloq suprasining mavjudligi, ter va sut bezlarining bo'lishi, lablarining yumshoqligi va bosh miya yarimsharlarida burmalarining mavjudligi bilan boshqa xordaliylardan farqlanib turadi. Mana shu belgilar studium suvchilarining boshqa xordaliylardan farqli belgilari hisoblanadi. Studium suvchilarining tuzilishini itning misolida o'rganamiz. Itning tashqi tuzilishiga e'tibor qarating. Itning oyoqlari tanasining ostki tomonidan birikkan. Shuning uchun ham tanasini yerdan dars ko'tarib turadi. It yerda harakatlanayotganda barmoqlariga tayangan holatda harakatlanadi. Tananing tashqi tomoni yung bilan qoplangan. Yung ikki qavatdan iborat bo'ladi. Demak, birinchi qavati uzun dag'al qillar bo'ladi, ikkinchi qavati esa mayin kalta junlardan tashkil topgan bo'ladi. Uzun qillar tanani himoya qilib turish va tuyg'u vazifasini bajaradi. Ko'zining va burnining atrofidagi uzun qillar mo'ylovlari tuyg'u organi hisoblanadi. Mayin yunglari esa havoni saqlab turish, tana haroratini doimiyligini saqlashda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Sumuchularning tanasida ter va yog' bezlari bo'ladi. Ter bezlari tanani sovutish vazifasini bajaradi. Itlarning tanasida ter bezlari bo'lmaganligi uchun ular og'zini ochib, tez-tez nafas chiqarish yo'li bilan tanasini sovutishga moslashgan bo'ladi. Itlarning labi yumshoq bo'ladi. Itning tashqi tuzilishini o'rganib chiqdik, endi navbat skeletiga. Itning skeletiga e'tibor qaratamiz. Boshqa xordaliylarning singari tanasining skeleti bosh, umurtqa pog'ona, oldingi va orqa skeletidan tashkil topgan bo'ladi. Bosh skeletida boshqa xordaliylardan farqli ravishda miya qutisi suyaklari yiriqroq va katta tuzilgan bo'ladi. Umurtqalari, bo'yin umurtqalari 7 ta bo'ladi va ular o'zaro harakatchan birlashgan. Ko'krak umurtqalari 12'dan 15'dagacha bo'ladi. Bel umurtqalari 2'dan 9'dagacha bo'lib, itlarda aynan 6'da bo'ladi. Dumg'aza umurtqalari esa 3'dan 4'dagacha. Dum umurtqalari sumuchilarning turiga qarab 3'dan top bir necha 10'dagacha bo'lishi mumkin. Bu ya'ni dumining uzunligi bilan bog'liq bo'ladi. Itlarda ko'krak qafasi, umuman olganda sumuchilarda ko'krak qafasi shakllangan. Ko'krak umurtqalari, qovurg'alari va tuz suyagi ularning ko'krak qafasini hosil qilishda ishtirok etadi. Endi oyoq skelet. Oldingi oyoq skelet 2 ta kamar va erkin suyaklardan tashkil topgan. Kamar suyaklariga 2 ta kurak, 2 ta umurov va 2 ta ko'krak tirgak suyaklari kiradi. Itlarda aynan umurov suyaklari bo'lmaydi. Erkin suyaklariga esa yelka, bilak, tirsak va panja suyaklaridan tashkil topgan bo'ladi. Panja suyaklari 5 ta barmoq suyaklarini hosil qiladi. Orqa oyoq skeleti ham 2 ta kamar va erkin suyaklardan tashkil topgan bo'ladi. Endigi navbat oyoq skeleti. Oyoq skeleti ham kamar va erkin suyaklardan tashkil topgan bo'ladi. Kamar suyaklariga bu 1 ta chanoq suyagi kiradi. Itlarning chanoq suyagi 3 juft suyaklarning o'zaro qo'shilishidan hosil bo'lgan bo'ladi. Erkin suyaklariga esa son 2'dan katta va kichik boldirlar, ya'ni 4'ta boldir va tovon va panja suyaklari kiradi. Hazm qilish sistemasi. Hazm qilish sistemasi xuddi insonlarning singari og'iz, halqum, qizilo'ngach, oshqozon, undan keyingi 12 barmoqli ichak, och ichak, yonbosh ichak, yo'g'on ichak, ko'r ichak va anal teshigidan tashkil topgan bo'ladi. Hazm qilish jarayonida jigardan va oshqozon osti bezidan ajralgan o't suyuqligi va fermentlar hazm jarayonida aktiv ishtirok etadi. Itlarning og'iz bo'shlig'ida tishlar ixtisoslashgan bo'ladi. Aynan kurak tishlari panosimon shaklda bo'lib, oziqni uzib olish vazifasini bajaradi. Qoziq tishlari esa konussimon shaklda bo'ladi. Bu o'zani ushlab turish vazifasini bajaradi. Yirtqich tishlari esa yassilashgan 2 qirrali o'tkir bo'lib, oziqning etini yirtish vazifalarini bajaradi. Tishlar chag'dagi chuqurchalarda, ya'ni alveolalarda joylashgan bo'ladi. Nafas olish sistemasi. Nafas olish sistemasi insonning singari burun bo'shlig'i, qildoq,
traxiya, bronxlar va o'pkalardan tashkil topgan bo'ladi. Diafragma muskuli ko'krak qafasini qorindan ajratib turadi. Diafragma mushagining hisobiga ko'krak qafasida gazlar almashinuvi amalga oshadi. Diafragma pastga tortilganda o'pkalarga havo kirsa, diafragma yuqoriga ko'tarilib, gumbaz shakliga kelganda havo tashqi muhitga chiqarib yuboriladi. Qon aylanish sistemasi. Itlarning qon aylanish sistemasi yuragi 4 kamerali qon aylanish sistemasi esa 2 doiradan iborat bo'ladi. Bu sxema murakkab bo'lgani uchun sizga oddiyroq sxemada tushuntirishni lozim deb topdik va ushbu sxemaga e'tibor qarating. Demak, katta qon aylanish sistemasi chap qorinchadan boshlanadi. Chap qorinchadan chiqadigan bitta yirik aorta tomir orqali butun tanaga kislorodli tomirlar orqali qon yetib boradi. Demak, arteriyalar esa o'z navbatida kapillarlarga tarmoqlanadi. Kapillarlarda esa gazlar almashinuvi bo'lib, ya'ni kislorodni berib, karbon tangidridni olib, ular venalarga yig'iladi va 2 yuqorgi va pastki kavak venalar esa yurakning o'ng bo'lmachasiga karbon tangidridli qonni olib keladi. Demak, chap qorinchadan boshlangan qon aylanish doirasi o'ng bo'lmachada o'z nihoyasiga yetdi. Kichik qon aylanish sistemasi esa yurakning o'ng qorinchasidan boshlanadi. O'ng qorinchadan chiqayotgan o'pka arteriyasida karbonat angidritli qon demak kapillarlarga, ya'ni o'pka kapillarlariga boradi. Bu yerda gazlar almashinuvi kuzatiladi. Ya'ni tashqi muhitdan kislorodni o'zlashtirilib, karbonat angidrit esa tashqi muhitga chiqariladi va ular venalarga, ya'ni 2 o'pkaning o'ng va chap venasidagi kislorodli qon esa chap bo'lmachaga kelib quyiladi. O'ng qorinchadan boshlangan kichik qon aylanish sistemasi chap bo'lmachada o'z nihoyasiga yetadi. Itlarning qon aylanish sistemasining murakkabligi, ya'ni kislorodli va karbonat angidritli qonining ajralganligi ularning issiq qonli bu hayvon bo'lishida muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Nerv sistemasi. Itlarning nerv sistemasi umuman sutemizchalarda nerv sistemasi bosh miya, orqa miya va ulardan chiqadigan nervlardan tashkil topgan. Bosh miyasi murakkab tuzilgan. Aynan bosh miya yarim sharlarida ozonuzi burmalar paydo bo'lgan va burmalarning ko'pligi hisobiga sutemizchalarning xatti-harakatlari, fe'l-atvori boshqa xordaliklarnikidan ancha murakkab bo'ladi. Miyasining qolgan qismi miyacha, uzunchoq miya, o'rta miya, oraliq miya boshqa xordaliklarniki singari bir xil vazifalarni bajaradi. Miyachasi harakat funksiyasini bajarsa, uzunchoq miya esa hazm qilish, nafas olish, qon aylanish, ayirish kabi a'zolarning ishini boshqaradi. Endi sutemizuvchilar sinfini, ya'ni mammaliyalarni ko'payishiga ko'ra 3 turga tuxum qo'yuvchilar, xaltaliklar va yo'ldoshliklar sinflariga ajratamiz. Yo'ldoshliklarning endi ayirish va jinsiy sistemasini ko'rib chiqamiz. Demak, ularda erkaklar va urg'ochilarda ayirish sistemasi bir juft lobyosimon buyraklardan tashkil topgan. Buyraklar siydik yo'li orqali qovoq ochiladi, qovoq esa siydik chiqarish kanali bilan tashqi teshikka ochiladi. Jinsiy sistemasi esa erkaklarida 2 urug'don jinsiy bezi bo'lsa, ayollarda 2 tuxumdon bo'ladi. Erkaklarda urug'donlari, undan keyin urug' yo'li, prostata bezi, urug' pufagi, urug' chiqarish kanali va tashqi jinsiy a'zolardan iborat bo'ladi. Ayollarda esa urg'ochi vakillarida 2 tuxumdon, tuxum yo'llari, bachadon, undan keyin bachadon bo'yni va qin va tashqi jinsiy a'zolarni tashkil qiladi. Sutemizuvchilarda ichki urug'lanish bo'lib, homila bachadonda rivojlanadi. Bachadonda rivojlanayotgan homilaning vaqti, ya'ni homiladorlik davri bu sutemizuvchilarning qanday muhitda yashashiga, ya'ni hayot tarziga bog'liq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimiz orqali ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.